Demak, sen musulmonmisan? Ha, alhamdulillah musulmonman. Buni aytayotganim uchun uzr, lekin men bir musulmonni tasavvur qilsam, tatuirovkalarni tasavvur qilmayman. Menimcha bu yaxshi emas deb o'ylardi. Ha, men islomni qabul qilganman. Ha, tushunarli. Men umrim davomida musulmon bo'lmaganman. Juda ham qiziq. Nima uchun islomni tanlaganingizni so'rasam maylimi? Albatta, unda aniq dalil, ishoralari hamda mo'jizalari ham bor. Demak, siz meni xristianligimni va biz bunda juda ham qat'iy turishimizni tushunasiz. Biz musulmonlar barcha payg'ambarlarga iymon keltiramiz. Biriga ishonib ikkinchisiga ishonmasligimiz mumkin emas. Alloh Isoni uning yo'liga chaqirish uchun yuborgan. U ham bizdek, biz bir xil ishni qilyapmiz. Demak, u shunchaki kengisimi? Albatta, payg'ambar ketidan payg'ambar. Alloh har xil vaqtda payg'ambarlar yuborgan. Yana yangi payg'ambar keladimi? Yo'q, boshqa kelmaydi. Payg'ambarimiz Muhammad oxirgi va so'nggi payg'ambar. Buni bilmagan edim, juda ham qiziq ekan. Agar uyga borib Qur'on o'qisangiz, atom zarrasi samimiylik bo'lsa, Alloh ularning qalblarini hidoyatga boshlaydi. Alloh aytadi, albatta biz Qur'onni nozil qildik. Va yana qachonki sizga va ularga biror eslatma bo'lsa, ular parvo qilmagan holda yuz o'giradi va chalg'igan qalblari bilan qoladilar.